bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillah vassalatu vassalomu ala rasulilloh assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu hammamizga allohni rahmati bo'lsin barakoti bo'lsin qilgan ibodatlarimizni alloh taolo nuqsonlarini kechirib ulug' dargohiga qabul qilsin ilohim bizlarni o'ziga sig'inadigan iyakan nabudu deydigan nastain deydigan qilib qo'yganiga shukrlar bo'lsin ya'ni sangagina ibodat qilamiz sandangina yordam so'raymiz deydigan qilib qo'yganiga robbimizga hamdu sanolar bo'lsin ilohim alloh taolo o'zi yaxshi ko'rgan bandalarga iymon va hidoyat va ibodatni nasib qiladi iymon ibodat va hidoyat nasib qilgan bandalar bilsin u olloh yaxshi ko'rgan banda hisoblanadi agar endi olloh bergan bu ne'mat iymon ibodat va hidoyat ne'matini qadriga yetib shukrini ado qiladigan bo'lsak olloh qur'onda aytgandek man uni ko'paytirib beraman ya'ni yana ibodatda mustahkam bo'lish adashmaslik iymonimizni quvvatiga yana quvvat qo'shilishligi bu allohni bizga bo'lgan inoyati bo'ladi alloh taolo qur'oni karimda bizda o'ttiz pora qur'on deb zikr qilinadi o'ttiz pora qur'on ya'ni alloh taolo qur'oni karimda bandalarga aytishni işte, xohlagan gaplarini aytib qo'ygan bizga nima gaplarni aytishni işte, xohlasa va bizni nima ish qilishimizni xohlagan bo'lsa olloh va nima ishlarni qilmasligimizni xohlagan bo'lsa alloh taolo buni hammasini qur'oni karimda bayon qilib qo'ydi ya'ni bu bu degani qur'oni karimga to'laqonli amal qilgan musulmon shaksiz shubhasiz olloh aytganidek olloh yaxshi ko'radigan banda degani payg'ambarimiz alayhissalom yuz minglab hadislarida qur'onda biz tushunmagan va topa olmagan joylarimizni shu rasulullohni hadislarida topa olamiz olloh rasululloh alayhissalomga siz bayon qilib berasiz deydi ya'ni ollohni oyatlarini qur'oni karimni tafsirlarini va biz qur'oni karimda topa olmagan nimadir masalamizni payg'ambarimiz alayhissalomni hadislarida albatta topamiz agarchi biz payg'ambarimiz alayhissalomni gaplari bo'lgan hadislariga amal qiladigan bo'lsak biz haqiqiy chin ummat bo'lamiz ya'ni bizni asosimiz ikkita narsa qur'on va hadis olloh taolo o'sha ati ullohu ati ur rasul degan oyatida ollohga va uni rasuliga itoat qilinglar degan oyatida shunga ishora qiladiki ollohga itoat qilish qur'onga amal qilish bilan bo'ladi payg'ambarga itoat qilish hadislarga amal qilishik bilan bo'ladi olloh va uni rasuliga itoat qilsakda keyin jannatga kiramiz xolos agar ikkov itoatdan bittasi bo'lmasa yo ikkovi bo'lmaydigan bo'lsa xudo saqlasin olloh o'zini do'stlari uchun tayyorlab qo'ygan jannatga biz kira olmaymiz shuning uchun bizga lozim bo'ladi kerak bo'ladi shart bo'ladi o'zimizni dinimizni asosi bo'lgan qur'on va hadisni ma'lumotlarini to'laqonli o'rganish va unga to'laqonlik amal qilishlik o'zimizga mos keladigan joylarga amal qilib o'zimizga mos kelmaydigan joylariga amal qilmaydigan bo'lsak unda xudo saqlasin Alloh aytgan munofiq bo'lib qolamiz musulmon inson o'ziga yoqadimi yoqmaydimi ma'qul keladimi kelmaydimi dinida ko'rsatilgan buyurilgan amal bo'lsa uni o'rnida bajaradi qabul qiladi iymon shu bizga yoqmaydimi bizga ma'qul kelmaydigan o'rinmi biz buni aqlimiz bilan belgilamaymiz olloh quronda nimani qil degan bo'lsa bo'ldi uni bajaramiz rasululloh alayhissalom hadislarida nimaniki chiroyli amal deb o'zlari gapirib o'zlari amalda bajargan bo'lsalar bizga agarchi yoqmasa ham uni bajaramiz lekin yoqadigan ba'zi bir ishlar bor u dinimizda ma'qullanmagan yo xunuk ish yo beodoblik yo harom ish ana endi buni ham qilmaymiz agarchi bizga ma'qul kelsada bu degani bizga juda yoqadigan ba'zi bir masalalarni gapirib hozirgi yoshlarimizni yo'ldan urayotganlar bor ya'ni bunday olib qaraydigan bo'lsangiz ularni aytayotgan <laughs> gapi bizga juda ham ma'qul agar <laughs> yoqishga <laughs> oladigan bo'lsa manga ham yoqadi shulardan bittasi bemalol bo'lsa ham safarda sunnat o'qimay qo'yaver deyishi <laughs> oyog'ingda nimaki oyoq kiyim bo'lsa bo'ldi paypami qalinmi yupqami mahsu tortver deyishligi uch taloq desa ham bir taloq tushaveradi deyishligi va o'zing hadisda nimani topsang bo'ldi shunga amal qilib ketaver hadis turganda oyat turganda bandani gapi nima bo'ladi deb turib insonga bir yoqadigan tomonlarni topib turib siz bilan mani oramizdan kimlardir ajratib ajratib olib siz bilan mani oramizni buzishlik maqsadida hozir butun dunyoda bizni o'zbek zabonda tojik zabonda qirg'iz qozaq o'sha şey ingliz tili bormi rus tili bormi mazhabsizlantirish ustida g'oya qilib shu sohada kalla qatirib shu sohada amal qilayotganlarni soni ko'payib boryapti bu nima degani bu shuki siz bilan man bizdan avvalgi bizdan ancha bilimli taqvoni mahkam ushlagan bizdan ko'ra ibodatga mahkam bo'lgan qancha qancha bizni bobolarimiz ulamolarimiz shu yo'l to'g'ri deb amal qilib kelgan narsani bugun noto'g'ri deydigan bo'lsa bunga hattoki o'ylanishga ham bizni haqqimiz yo'q nimaga nimaga o'ylanishga haqqimiz yo'q desa haqiqatdan ham bugun buni gapi to'g'rimikin deb o'ylanishga haqqimiz yo'q uni noto'g'riligida shak yo'q sabab bu masalalar bizdan avvalgi millionlab desak ham lob bo'lmaydi u millionlab deganda ikki yuz millionni ham aytavering besh yuz millionni ham aytavering shuncha olimlarni filtridan o'tgan yo'l bu yo'l shuncha olimlar tan olgan yo'l bu yo'l shuncha olimlar tan olib shunga amal qilib agarchi ularni kitob ko'raladigan oladigan bugun hozir kitob ko'ra oladigan mulla desa ho ho deymiz kitob ko'ra oladigan mulla degani bizni tilimizda bitta kitobni ochib arabiy kitobni ochib o'qib bemalol tushunib ketadigan odamni aytadi ularga bu ta'rif noloyiq ta'rif chunki ular kitob yozgan odamlar ular u kitob ko'ra oladigan degan narsa u bizdaqa talabalarga tegishli gap bu gap bizdaqa talabalarga tegishli gap ularda kitob ko'roladigan olimlar bo'lgan deb bo'lmaydi ularni chunki ular yozgan kitobni biz o'qib mulla bo'lyapmiz tasavvur qilyapsizmi shularki bugun o'zi bir masalani bemalol ko'ra oladigan olimlarki shu yo'llarni to'g'ri yo'l dedi endi siz bilan menga bu sohada o'ylanishlikka yo'l bo'lsin shuning uchun fotiha surasida ihdina sirotol mustaqim ey olloh mani mustaqim yo'lingga boshlagin deganda man o'ylagan mustaqim yo'lga demang allohim sen o'zing rozi bo'ladigan hidoyat yo'liga boshlagin mani deb qalbingizni de o'tqizing shuni chunki bugun 200 dan oshiq oqim hammasi o'zini hidoyatdaman deydi o'shalar ham iia sirotal mustaqimda o'qiydi namozda shular ham hammasi qur'ondan gapiradi shular ham hammasi hadisdan gapiradi lekin shayton bizga ioat e, ibrat bo'ldiki ilm hidoyat emas ilm alohida ne'mat hidoyat alohida ne'mat shaytondaqa ilmlisi yo'q o'zi jin edi shayton shayton jin o'zi lekin farishtalardan ulug' bo'ldi nimasi bilan ilmi bilan farishtalarga dars berdi dars aytgan farishtalarga lekin nima bo'ldi ahvoli shuncha ilmi uni hidoyatga boshlab boshlabldimi bugun odamlarni adashtirayotganlarni biz ularni ilmsiz demaymiz ilmlik sodiq samarqandiy ilmlik bola mahmud abdulmo'min ilmlik bola abu saloh ilmlik bola abdullo zufar ilmlik ilm o'qigan ular ham kitob ko'roladigan bolalar u bolalar ham man olim deyaolmayman unisini olimligini bilmayman lekin lekin ilmliligini bilaman kitob ko'ra oladigan bolalar lekin kim ayniyapti aynityapti bugun o'zbek zabon o'zbekchani tushunadigan xalqni kim gangityapti bugun internetda man aytgan shu shaxslar gangityapti shu shaxslar aynityapti robbimiz ollohga makon beryapti a'zo beryapti robbimiz olloh o'zini yaratgan maxluqotu mavjudotlariga muhtoj bastligini qur'onda aytib qo'ygan Menga hech nima kerak emas men behojatman deydi abdulg'oniy degan ism bor-ku, abdulg'oni abdulg'ani deydi biz, abdug'ani deb peyhadi ya'ni hamma narsadan behojat bo'lgan Alloh degani Alloh behojat zot Allohga makon bersak u makon maxluqot o'zini yaratgan mahluqotiga Alloh muhtoj degan bo'lib qoladi xudo saqlasin bugun bizni aqidada fiqhda to'rttamizni boshqacha fikr to'rttamizni boshqacha fikr qilsa bular o'zini maqsadiga erishadi bugun biz musulmonlarni jam bo'lishimizni fikr bo'lishimizni bitta yo'lda yurishimizni inoq do'st bo'lib yurishimizni xohlamaydi bular xohlamaydi shuning uchun olloh bizni bitta bo'lib bitta yo'lda jam bo'lib yurishimizni xohlaganligi uchun qur'onda bizga aytib qo'ydiki bo'linma dedi e'tiqodda ham bo'linma dini masalada ham bo'linma bir biringni orang bo'linmasin dedi olloh shuni xohlaydi mani arqonimni mahkam usha dedi ya'ni qur'onni mahkam usha dedi shuning uchun biz ollohdan hidoyat so'raganimizda biz o'ylagan hidoyatni emas yana qayta aytaman olloh rozi bo'ladigan hidoyatni biz ollohdan so'raylik va ollohdan qilayotgan ibodatlarimizni tamini mazasini bilishlikni ollohdan so'raylik bugun qilayotgan ibodatimizda halovat bormi sakina xotirjamlik bormi bir ibodatni qilib qalbimiz rohat qilyaptimi maza qilyaptimi mana ibodatlarni ichida eng ulug' ibodat bo'lgan hozir namozni o'qidik mana shu yerda o'tirganlar namozda hech bo'lmasam bir shokolad yeganchalik maza bunday qanaqadir ichimiz ruhan qalb orom oldimi yo'q juda ko'pimizniki yo'q orom yo'q xotirjamlik yo'q nimaga subhanalloh deganda maza qilmayapmiz dunyodagi eng ulug' kalimalarni aytyapmiz alhamdulillah buni aytish nasib qilyapti bizga allohu akbar salovat aytyapmiz namoz o'qiyapmiz qur'on o'qiyapmiz ollohga u uh, holatdan ko'ra yaqinroq holat yo'q deganlar rasululloh alayhissalom sajdani aytganlar to'rt rakat namozda sakkizta sajda bor nechi marotabalab sajda qilyapmiz shu sajdada rohat his qilyapmizmi nimaga payg'ambarimiz alayhissalom sahobalar bilan o'tirganlarida hazrati jabroil savol tariqasida sahobalarga dinlarini o'rgatgani kelganlar rda ehson haqida so'raganlar ey muhammad ehson nima deganlar shunda rasululloh alayhissalom ehson nimaligini shu joyda aytganlar ollohni ko'rib turgandek ibodat qilishing shu ehson agarchi sen allohni ko'rmasangda olloh sani ko'rib turadi biz ko'rmaymiz ollohni bu dunyoda ko'rmaymiz aqidamizda qiyomatda jannatni ko'ramiz bizni e'tiqodimiz shu ollohni jamolini ko'ramiz inshaalloh umidimiz shu bizni bu dunyoda to'g'ri ko'rolmaymiz lekin ollohni ko'rib turgandek his qilish va olloh bizni ko'rib turganini his qilib agar sajda qilsak boru mayli uzr <laughs> endi o'n bitta aytish mumkin xolos o'n bitta aytgandan keyin iloji yo'q turamiz sajdadan subhana robbi aloi bugun eng kami uch marta ayta kan shuni hech bo'lmasam to'liq aytyapmizmi biz songa ishlamaylik biz, biz. namozda namozdan keyingi aytilayotgan tasbehlarni tezligini ko'rib man aytaman точно bu odam xato aytyapti nimaga biz songa ishlaymiz biz rasululloh o'ttiz uchgacha sananglar demaganlar o'ttiz uch marta aytinglar deganlar sananglar emas aytinglar deganlar pasbini o'tkizishini ko'rib ko'z baribir tushadiku ahmad berasiz yo qo'lida sanaydi hatto endi ochig'ini aytgandada sizlardan ko'ra bizni arab tiliga tilimiz yaxshi keladi sizlardan ko'ra yaxshi keladi bizniki hatto biz sizlarchalik tez aytolmaymiz mayli o'n olti marta aytganingizda imom alhamdiga o'tib ketaversin mayli to'rt marta aytganingizda mayli alloh akbarga o'tib ketaversin o'ttiz uchta yetti bo'linib ketgan yarmi yo'q puli yaxshimi yo bitta butun puli yaxshimi bitta ayting to'liq ayting go'zal ayting chiroyli ayting ollohimizni ismi to'liq chiqsin subhanalloh bo'lsin ollohni o'zini aytib ko'ringda shunga subhanni qo'shasiz subhanalloh deng mazza qiling qalb aytsinui birinchi o'rinda til aytib hayol boshqa yoqda bo'lsa uni g'aflat deydi nomini bugun biz qilayotgan ibodatlarni olloh qabul qiladimi degan g'am bugun bizda yo'qligi uchun shuning uchun shashilyapmiz shuning uchun xotirjamlik yo'q shuning uchun ikki rakat namozga hech bo'lmasa ikki minut vaqtimiz ketmayapti nimadandir quruq qolgandek namoz deganda tapir tupur yotibtirish uchun dek payg'ambarimiz alayhissalom nima dedilar namoz o'g'risi bor dedilar u pul o'g'risidan narsa o'g'risidan hamma <hemen> narsani er o'g'risidan yomonu dedilar ular kimlar Namaz namoz o'g'rilari namozni o'lchovga o'xshatganlar mikyonlardan iborat o'lchovlardan iborat deganlar va o'sha joyda aytadilarki olloh tarozidan o'lchovdan uruvchilarga nima dedi vaylullil mutoffifin dedi vayil bo'lsin do'zax bo'lsin dedimi bu degani namozni o'lchovlaridan urib bolayotganlar ham shu oyatga tushadi dedilar tasavvur qilyapsizmi namoz o'qib gunohkor bo'lsakya namoz o'qib azob olsaka sabab nima sabab biz namozdan o'g'irlaganligimiz uchun allohu liman hamidah deganda robbana lakal hamdini aytishlik nima amal nima amal namozni farz vojib sunnat mustahab muboh makruh harom amallari bor to'qson besh to'qson yetti o'zi to'qson to'qqiz desa ham bo'ladiyu biz to'qson besh deb turaylik to'qson besh foiz namozxonlarimiz namozni ichidagi harakatlar shulardan qaysi biriga tushishini bilmaydi namozni ichidagi har bitta harakatimiz farz vojib sunnat mustahab muboh makruh haromni bittasiga tushadi iloji yo'q shuni bittasiga tushadi ruku farz bo'lsa undan qaytayotgandigi samiallohu liman hamida ni aytishlik bu sunnat robbana lakal hamd ni aytish sunnat bo'lsa uni miqdoricha turish vojib bo'ladi vojib farzdan keyingi amal degani buni qasddan tarki harom degani gunohi kabira degani xuddi shu samiyallohu liman hamidani aytgandan keyin bo'g'inlari tik bo'lib o'z o'rniga joyiga kelmagingacha tikka turmasdan sajdaga ketgan odamni shuni rasululloh alayhi alayhisalom namoz o'g'risi dedilar pul o'g'risidan narsa o'g'risidan bu yomonroq dedilar nimaga chunki bu eng ulug' ibodat bo'lgan iymonimizni alomati bo'lgan iymonimizni dokumenti bu burhonul mo'min deganlar mo'minni iymonini dokumenti bu namoz deganlar shu narsadan o'g'irlaganligi uchun eng o'g'irilarni yomoni namoz o'g'risi dedilar alloh taolo qur'oni karimda bluvakum degan joyida mana taborakda keladi ko'proq xufton qabristonlarda o'qiladi mulk surasi man sizlarni imtihon qilishlik uchun hayot berdim degan oyatda aksaru amalan demagan alloh sizlarni qaysi birlaring ko'proq amal qilarkansizlar shuni sinashlik uchun demagan liabluvakum ayyukum ahsanu amala degan qaysi birlaring chiroyliroq amal qilarkansizlar yaxshiroq amal qilarkansizlar zo'rroq amal qilarkansizlar man shuni sinashlik uchun sizlarni bu dunyoga yaratganman deydi qirq rakat emas ikki rakat o'qing zo'r o'qing doni keltirib qo'ying bizda yorib yoriyuoribdimi deydiyu yoriboring namoz o'qishni tasbeh boru ayting bir ming yetti yuz ellik beshta emas o'n to'rtta ayting yorvoring aytishni işte. alhamdulillah deb yarki chiqsin aniq chiqsin haligi pismayib ayb ish qilayotgan odamga o'xshab salom beradiganlar nima degani u assalomu alaykum deng uni faxr bilan ayting bu biz mo'minlarni salomlashishimiz bu salom bergandan keyin alik oling va alaykum assalom himmat qilsangiz va rahmatullohni qo'shing bu subhanalloh bu alhamdulilloh assalomu alaykum yo qur'on o'qish bu pismayib qo'rqib qiladigan ish emas bu narsalar qur'on bu robbimizni kalomi kibr ma'nodagi ki faxr emas xursand ma'nodagi faxr bilan o'qing buni qur'on o'qiganda qalblar kayf qilsin rohatlansin iymonni belgisi mana shu bo'ladi qur'on o'qilganda mazza qiladi qur'on eshitganda mazza qiladi rohatlanadi agar rohatlanmayaptimi biling ichki dunyoyimizda nuqson bor kasal odam taomni mazasini tatmaydi kasal odamdan maza olib qo'yiladi quvvat olib qo'yiladi и gunoh olib qo'yiladi kasal odamdan farishtaga buyurar ekan olloh mazasini ber derekan maza qaytadi keyin bunday qarasangiz sekin iye tuzni bildim hitni bildim deymiz to'g'rimi koronavirus bo'lib hech nimani bilmadikku keyin farishtaga quvvatni berdirakan alloh keyin quvvat berilar ekan kasalga yana turarekan oyog'iga gunohni olgan farishta turaverar ekan oxiri olloh bu ikkovi qo'ydi man ham qo'yaymi derkana alloh aytar ekanki mani ulug'ligimga to'g'ri kelmaydi gunohini olib turib yana boshqatdan qo'yish t bi dera bir soatlik istitma bir yilgi gunohni yuvadi deb payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar nima demoqchiman man kasal odam taomni mazasini bilmaydi deb misol qilganimni sababi qalbi kasal odam ibodatlarni mazasini bilmaydi bu nima degani ko'pimizni endi hammamizni desam bu to'g'ri kelmaydi bu judayam ko'pimizni qalbimiz kasal shuning uchun ibodat qilib bitta ko'k choy ichganchalik rohat qilmayapmiz nimaga sajdada qolib ketmayapmiz savol nimaga namoz o'qirimiz kelmayapti nimaga qur'on o'qigimiz kelavermayapti nimaga la ilaha illalloh degimiz kelavermayapti nimaga ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu degan kalima nimaga aytgimiz kelavermayapti shashlikni yaxshi ko'rgan odam qo'liga pul tushsa ham shashlik nimani yaxshi ko'rgan odam man ahabba shayan şey min zikrihi kim nimani yaxshi ko'rsa o'shani ko'p gapiradi o'shani ko'p qiladi shundan shu şu odamni yaxshi ko'rishligini nimani yaxshi ko'rishligini bilsa bo'ladi oysha onamizni oldilariga kelib ki, bir ayol dunyoni yomonlagan ekan rosa yomonlagan ekan ko'p yomonlabyuorgan ekan shunda oysha onamiz aytgan ekanlarki muncha dunyoni yaxshi ko'rasan degan ekanlar agarchi yomonlab ko'p gapirsada u yaxshi ko'rishni belgisi bo'ladi agar biz tilimizdagi davoyimiz ollohni yaxshi ko'raman degan davoyimiz haq bo'lganda dilimizda va tilimizda ollohni unutmasdikmiz agar tilimizdagi ey rasululloh sizni ko'rmay yaxshi ko'rdik deyishimiz sodiq bo'lganda chin bo'lganda edi har bir harakatimizni payg'ambarimiz alayhissalom qandoq qilgan ekanlar işte. shu ishni yurish qadamlari qandoq bo'lgan o'tirishlari qandoq bo'lgan ko'rishishlari qandoq bo'lgan taom yeyishlari qandoq bo'lgan uxlashlari qandoq bo'lgan namozda qandoq turganlar sajda qilgan joylari uyib qolardi rasululloh alayhissalomni tika turganlarida oyoqlari ishib ketardi oyog'imiz toliydigan darajada kim namoz o'qiyapti shuda aylanib yuraveramiz bitta qozonchga tushib qolganga o'xshab agar bir betli bitta zam sura qilib uborida imom xuftonda yo shomda yuragimiz ishib ketadi mo'min odam masjidda baliq suvda yayragandek yayraydi munofiq odam masjidga kirganda uchib yurgan qushni qafasga solib qo'ygandek pitillaydi qachon tugar ekan qachon ketar ekanman deydi mo'minchi mo'min masjidga kirganda yayraydi rohatlanadi mazza qiladi nimaga hozir mun o'tirgan joyimiz bizni ko'rinishimizda binoda o'tiribmiz lekin ollohni uyida o'tiribmiz biz hozir olloh mezbon biz mehmonmiz so'rang nima so'ragisi kelyapti so'rang ollohdan mandan bir narsa so'rasangiz yo'q bo'lishi mumkin manda lekin ollohimizda yo'q narsa bormi nima so'ramoqchisiz pulmi umrmi barakotmi gunohimizni kechirishinimi biz mehmonmiz biz bir kunda nechi mahal masjidga kirgan odam ollohni mehmoni bo'ladi bu uyni egasi bo'lgan olloh mezbon bo'ladi mehmon mezbondan pamil choy damlab keling desa yo'q bo'lsa ham ho'p deydi yuur qo'shnidan ikki damlab pamilcha olib chiq deydi yugur deydi damlab mana mehmon deydi siz man bir birimizga qaysi darajada lutfi karam qilyapmiz endi allohni lutfi karami bilasizmi ollohni saxovatini bilasizmi kim ollohdaqa sahiy bo'lalarkan kim ollohdaqa mehribon bo'lalar ekan kim ollohdaqa oliyjanob bo'lalar ekan hech kim bo'lolmaydi bu aniq narsa bu shuning uchun biz ollohimizni uyiga kirganda his qilaylik bekorga rasululloh alayhi vasallam yugurib kirma deb bekorga aytmaganlar bu beodoblik bu namoz boshlangan bo'lsa ham yugurib kirishlik makruh masjidga yugurib kirib bo'lmaydi xotirjam kiriladi mayli bir rakat o'tib ketaversin mayli ikki rakat ham o'tib ketaversin mayli uch rakat ham to'rt rakat ham o'tib ketaversin mayli oxiriga iylashib qolaylik lekin yugurib kirmaylik payg'ambarimiz yugurib kirma deganlar bunday kirganda u ravotdan, darvozadan ichkganda sal his qilaylik ha kirdik qana joyga kirdik biz baytullohda zikrulloh bo'ladi ollohni uyida Allohni eslash bo'ladi nima bilan Tasbih bilan tahlil bilan qur'on tilovat bilan namoz bilan undan boshqalari emas. hojatxonada ovqat yeb o'tirsa hammamiz kulamizmi nimaga u joy un emas oshxonada hojat chiqarsa kulamizmi u emas masjid dunyo ishini qiladigan joy emas bu joy masjidda dunyo ishini qilishi bu beodoblik bu etiqob o'tirmagan odamdan boshqa odam masjidda taom yeyishi beodoblik bu mumkin emas bu kulib bo'lmaydi hazillashib bo'lmaydi masjidda ovozni baland qilib gapirib bo'lmaydi masjidda ollohni eslashdan boshqa narsalarni gapirib bo'lmaydi masjid shunaqangi joy olloh bizni alhamdulillah o'zini uyiga kiradigan qilib qo'ydi nechta odamlar bor chetdan o'tib ketadi qarab o'tib ketishdan boshqa hech nimaga o'tolmaydi qachon biz uyimizga bir odamni kirgizmaymiz yomon ko'rsak va jirkansak to'g'rimi ollohni uyiga kirish nasib qilmayotgan odam qo'rqsin yig'lasin dod desin nimaga man ollohni uyiga kira olmayapman nimaga manga sajda nasib qilmayapti bugun kun o'tdi mana tunga o'tdik yo'q deb o'ylaysizmi bir kunda aqali bir marotaba subhanalloh demagan odam milliardlab bor dunyoda milliardlab man kofirni aytmayapman musulmonda aytyapman kofir u aniq u aytmasligi shuni aytmaganligi uchun kofirda u uollohga ishonmagani uchun kofirda u iymonsiz u bugun ollohga ishonadigan musulmonni aytyapman man ikki yarim milliarddan oshiq musulmon bor dunyoda lekin shuncha odamni ichida alhamdulilloh olloh bizni sajda qilmaydigan musulmona emas balki sajda qiladigan musulmon qilib qo'ydi alhamdulillah olloh qur'oni karimda iymoni borlarni aka ukaligimiz haqida xabar berib qo'ydi bizni dadamiz manu sani ukang desa dadamiz aytsa uka deb qabul qilamiz endi dadamiz aytmayapti olloh aytyapti iymoni bor sandan katta bo'lsa aka sandan kichik bo'lsa uka tengdoshing bo'lsa oshnang bu deyapti bu nima degani bugun siz bilan mani bir birimizni yaxshi ko'rishimiz bir birimizga aka ukadek muomala qilishimiz bu mustahab chiroyli amal emas bu vojib bu shart bu xohlasak ham xohlamasak ham qilishimiz kerak bo'lgan ish bu ish xuddi shu siz bilan mani aka ukaligimizni oramizni buzishlik uchun bugun masalalarda bizni har xillashtiryapti bugun xalqimizni ichida qaysidir sohada qaysidir sohada bizni xalqimizni ichida lider bo'lib chiqqan insonlarni quloq solmaslikni ularni mensimaslikni ularni obro'sini to'kib obro'sizlantirishlikni harakatida bilasizmi nechta odamlar harakat qilyapti din dushmanlari ahli bidiatlar mazhabga unamaydiganlar o'zimizni yurtimizdagi olimlarga o'zimizni quloq solishimizni xohlamayapti bular nimaga chunki biz o'zimizni yurtimizdagi ustozlarga ulamolarga quloq solmaydigan bo'lsak şey, kimga quloq solamiz o'shalarga quloq solamiz bularga иmennо shu narsa kerak shuning uchun payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki dunyo uchun bir biringni yomon ko'rma dunyo uchun bir biringni yaxshi ko'rma olloh uchun yaxshi ko'r olloh uchun yomon ko'r bugun manga to'mtayyapsizmi olloh uchun to'mtaying nafsi uchun to'mtaymang man sizga to'mtayib qovog'imni solib sizdan xafa bo'lyapmanmi olloh uchun xafa bo'ling bir birimizni yaxshi ko'ryapmizmi bir birimizga tika turyapmizmi olloh uchun tika turaylik yo mansabi yo puli yo boshqa narsasi uchun emas olloh uchun chunki olloh qur'oni karimda bir oyatda aytadi shu oyatni misol qilib ulamolar aytadilar ya'ni alloh qur'onda aytadiki xolaqa deydi ey sizlar uchun hamma narsani man sizlar uchun yaratganman deydi ulug'lar aytadilarki olloh hamma narsani er bandalar uchun yaratgan chunki allohga kerakemasda umuman hayot umuman hech nima kerakemas allohga nimaga yaratdi kerakmas ekan o'ziga nimaga yaratdi de desa sizlar uchun deydi olloh ulug'lar aytadilarki hamma narsani er olloh san uchun yaratdi ey banda endi san o'zingni olloh uchun qilib qo'y deydi bu nima degani har bitta harakatingda ollohingni o'ylab ish tut ollohimizni ko'rib turganini eshitib turganini bilib turganini xabardorligini unutmaydigan bo'lsak ana endi kekin yomon ishdan uyalib qolamiz yomon ishdan qo'rqib qolamiz bugun musulmonlarni ibodatni ustida ko'rganda musulmonligi bilinyapti yo ya namozda yo hajda yo umrada yo qur'on o'qiyotgan bo'lsa lekin boshqa muomilatlardachi boshqa mumalatlarda juda ko'p odam musulmonlik to'nini yechib qo'yyapti o'zini nafsiga to'g'ri kelmaydigan joylarda musulmonlikni tan olmayapti oldi berdi sohasida agar shar'an mana odam haq san bunga berishing kerak desa yo'q deyapti lekin bu haq bo'lib chiqadigan bo'lsa ana ko'ryapsanmi deydi san qora kalarni ham gapiga kirmaysanmi deydi o'tgan yili o'zi kirmagan nimaga chunki uni zarari yetdi hukm musulmon unaq bo'lmaslik kerak shuning uchun ulug'lardeb duo qilishgan ey olloh bizga haqni haq deb bildirgin va unga ergashishni bizga nasib qilgin ey olloh noto'g'ri botil zalolat noto'g'ri ishlarni bizga noto'g'ri deb bildirgin ko'rsatgin noto'g'riligini bildirib qo'ygin va undan saqlanishlikni bizga nasib qilgin deb duo qilishgan xuddi shu duoni biz qilishimiz kerak agar haqni tan olmaydigan bo'lsak payg'ambarimiz alayhissalom aytgan haqiqiy mutakabbir biz bo'lamiz o'ziga qarab yurish chiroyli kiyinib yurish pokiza zo'r yurish rasululloh aytdilarki bir sahobaga bu kibrmas dedilar bu kibr emas dedilar haqni tan olmaslik va o'zidan nimadadir pastroq kuchda pulda obro'da chiroyda mansabda o'zidan past odamni mensimaslik shu ikkovi kibr dedilar ya'ni kimlardir mensimaslik va haqni tan olmaslik shu ikkovi kibr bo'ladi xolos lekin o'ziga qarash yaxshi moshina minish chiroyli uy qurish viqorda jiddiy yurish bu kibr emas ba'zi birlar yuqorida yurgan kam kulgan kam gaplashgan kam gapirgan odamni bu kibrlik yo'q kibrlik emas u o'zi musulmon shundoq bo'lishi kerak rasululloh alayhissalom erkak bo'lganlar payg'ambar bo'ldilar abduhu va rasuluh ollohni bandasi va elchisi payg'ambar payg'ambarimiz alayhissalom musulmon shaxs xususan musulmon erkak qandoq bo'lishligini amalni 23 uch yil bajardilar mana ko'r dedilar musulmon mana bundoq bo'ladi dedilar agar biz rasululloh alayhissalom yigirma uch yil payg'ambarlik davrlarida amalda bajarib ko'rsatgandek musulmon bo'lmasak qiyomatda ahvolimiz juda yam og'ir bo'ladi unutmaylik bugun biz zohirga ko'rinishga ishlov beravermaylik zohirimiz ko'rinishimizni musulmon qilish ko'rinishimizni yaxshi odam qilib ko'rsatishdan oson narsa yo'q odatda bizda do'ppi kiygan soqol qo'ygan bir uzunroq narsa kiygan qo'liga tasbih ushlab olgan shunaqangi odamlarni musulmon taqvodor shaxs deb bilamiz to'g'ri musulmonni va taqvodor inson shunaqa qilib yura oladi bu to'g'ri gap yo'q lekin luqmon hakim aytadilarki bugun biror insonni ibodatiga aldanib qolmaginsan yani, mana namoz o'qiyaptiyu shunga aldanib qolmaginsan chunki qanchasini siz ko'rdingiz qanchasini men ko'rdim to'g'rimi xuddi shundaylarni tagidan kelib chiqyapti xoja akalarni ham ko'rdik namoz o'qiydiganni ham ko'rdik degan gap shundan kelib chiqyapti bu o'zi xato gap man buni doim qoralaganman o'zi bir qora aka xato qilsa qora akalarni ko'rdik demagin san primoй adresiga gapir gə deyman man bitta hojaka shaltaq zinokor haromxo'r narko'sh aroqxo'r bo'lsa hoja akalarni ham ko'rdik demagin iminni adresiga gapirgin shukurulloh hoji akami shukurulloh hoji aka deb gapir mani gapir boshqalarni gapirma deb man o'zim aytaman lekin bizni ham xatoyimiz bor ekanmi yo qaysidir namozxon firibgar mashennik yolg'onchi yolg'onchi moshina ya purish yoki yolg'onchi palon purish sabab bo'lyapti ekanmi yo namozxon yo qur'on o'qiydigan yo hajga ha, borgan bugun biz shu narsalarni bizga tegishli bo'lgan narsalarni obro'lari bor shularga loyiq odam bo'la olyapmanmi shu narsalarna obro'sini to'kmayapmanmi degan savolni kim beradi o'ziga nima millatdansan o'zbek o'zbek millatini sharmanda qilmayapsanmi dining nima musulmon Müslüman. musulmonni sharmanda qilmayapsanmi qayerliksan o'zbekistonlikman o'zbekiston degan joyga minus olib bermayapsanmi degan savolni kim beradi o'ziga bugun shunga loyiq bo'la mana islomimiz go'zal din yaxshilik dini dinimizda biror joyda yomonlikka boshlagan yomonlikka chaqirgan oyat hadisni topa olmaymiz yo'q chunki olloh bizni yomonlikka boshlamaydi ho'p shunday zo'r yaxshi mukammal go'zal dinimizga loyiq musulmon bo'la olyapmizmi bugun bir dinga qiziqqan kofir iymonsiz islom dini qandoq dinikan desa kimdan o'rganadi u qur'onnimi hadisnimi bilmaydi u prosta islom dini qanoq dinikan deb qiziqmoqchi u bilmoqchiu masalan kosibchilik qana ishkin degan odam kosiblarga qaraydi bozordagi savdoga qaraydi aylanmaga qaraydi agar bir kosib zaparojda yursa aytadiki yo'q man u ishni qilmayman deydi malibuda yursa aytadiki kosibchilik qilaman deydi nimaga zo'r ekan bu biznes deydi bugun islom dini zo'r ekan degan andozani sizdan mandan ola deb o'ylaysizmi o'sha kofir ololmaydi ololmaydi buni qo'rqmay ayting ololmaydi bugun biz musulmonlardan chiroyli ibrat namuna oladigan nimamiz bor ayting nimaga sahobalarni amalini ko'rib turib musulmon bo'lib ketdi mushriklar mushrik degani dunyoda kofirlarni ichida eng og'iri mushriklar bo'ladi ollohdan boshqasiga sig'inayotgan mushriklar sahobalarni hayotiy faoliyatini ko'rib turib dinga qiziqib ketdi nimaga chunki musulmonlar olloh aytgandek musulmonlar edi sahobalar olloh aytgandek musulmon edi sahobalar rasululloh alayhissalom aytganlaridek musulmon edi chunki musulmon to'laqonlik yuz foiz yuzga yuz islomiga amal qilsa uni ko'rib turib hamma havas qiladi nimaga musulmon hech kimni aldamaydi hech kimni aldamaydi kofirni ham aldamaydi musulmonni ham aldamaydi kallasi yo'q tupoyni ham aldamaydi bilib turibsiz тупой bemalol aldasangiz bo'ladi yo'q u tushunmas lekin olloh tushunadi u bilmaslegkin olloh biladi joyi kelganda harom ishni qilib qo'ymaydi musulmon odam musulmon odam hech qachon yonida yo'q odamni yomonlab gapirmaydi musulmon odam bir musulmon qilmagan ishini qildi demaydi qilgan ishini qilmadi demaydi musulmon odam bir odamni gapini ikkinchi odamga olib borib chaqimchilik qilmaydi mana mana musulmonni andozalari shu sifatlar to'planib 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 oxiri shu chiroyli sifatlarni to'planmasi yomon sifatlarni yo'qotilishi oxiri musulmon degan narsa paydo bo'ladi yani mana osh deb qo'yamiz uni ichida guruch bor yog' bor piyoz bor go'sht bor sabzi bor to'g'rimi lekin shuni yig'indisini osh deyapmizmi musulmonni yig'indisi adolatlik bo'ladi vijdonlik bo'ladi or nomuslik bo'ladi kamtar bo'ladi saqiy bo'ladi bag'ri keng bo'ladi to'g'ri so'z bo'ladi o'zini katta olmaydi kamtar bo'ladi halol bo'ladi mana bol yig'iladi hamma xarajatni qildi sabzi yo'q bo'ladimi shu to'g'ri osh bo'ladi lekin o'xshamaydi uni ichida sabzisi yo'qmi hammasi namoz o'qiydi ro'za tutadi yana nima yana nima qiladi zakot beradi tarobida u olti poraliklarni ham tikib turib beradi hop lekin yolg'on gapirib savdo qiladi nima bu nima bu shayton nima yetmish beshta amal qilibdimi do'zaxi bo'lish uchun malun bo'lish uchun kofir bo'lishi uchun abadiy do'zaxga hukm bo'lish uchun bitta ayb ish qilgan bir dona biz o'ylamaylik biz bitta aybimiz xudo saqlasin qiyomat kunida bizni azobimizga sabab bo'lishi mumkin kimdir yo g'iybatchi kimdir yo chaqimchi kimdir nagli yolg'on gapirib haromdan topadi qolgan hamma ishni qiladi hajga borgan umraga borgan namoz o'qiydi qur'on o'qiydi mavludlarda yig'lab tikka turadi lekin yolg'on gapirib savdo qiladi u nimasi u kim kim o'sha odam agar olloh va uni rasuliga ixlosi muhabbati chin bo'lganda edi hech qachon yolg'on gapirib savdo qilmas edi ichimizda mobodo yolg'on gapirib savdo qilayotganlar bu davoiz umuman yolg'on umuman yolg'on chunki rasululloh man falaysa minna deganlar kim aldasa bizni ummat bas deganlar mani ummatim yolg'on gapirmaydi deganlar shuning uchun biz musulmonlar hamma ishimizda musulmon bo'laylik bir birimizni yaxshi ko'raylik bir birimizni поддержка qilaylik kelajak yoshlarimizni o'ylaylik yashab turgan yashab turgan joyimizni millatimizni dinimizni sha'nini o'ylab ish tutaylik o'ylab qadam bosaylik chetga chiqib ketgan yaqinlarimiz jiyanlarimiz o'rtoqlarimizni tinmay xabar olaylik nima qilyapsan nima qilib yuribsan kimlar bilan yuribsan nima yeyapsan mana moskvaga piterga borganimizda bolalar kelib aytyapti ey domla gapiring tushunmayapmiz mana shu yerda o'zbekistondan kelgan bolalar nagli cho'chqa yeydigan bo'lib ketyapti deyapti nima bu yerda xudo ko'radi ko'rmaydimi bu yerda biladi bilmaydimi shuna degan odam o'rnida iymondan ayriladi nimadan shunaqa bo'ldi nimadan nimaga biz bizdan oldingi bobolarimiz uzoqda bug'doydan yaqinda somoni yaxshi deb nimaga aytishdi to'g'ri atta ming dollar jo'natayotgandir to'g'ri hammasi bas man chetda yurganlarni ham shunaqangi yig'lab duo qilib yig'lab namoz o'qiydiganlarni ko'rdim alloh rozi bo'lsin lekin juda aksari o'ta darajada umuman yo jinsiy tomondan buzilyapti yo aqidadan buzilyapti xulq atrofda xulq atvordan buzilyapti nimadir sohada buzilib qolyapti o'sha o'shayqdagi ming dollar agar bolamizni aynitadigan bo'lsa bizni bolamizni aynishi şey afzalmi ming dollar afzalmi şey yo shu yurib aynimasdan ikki million topgani afzal to'g'ri dunyoga qul bo'lgan odamga qizig'i yo'q nima bo'lyapti jo'nat deydi haligindan kaldan deydi jo'nat deydi u yesa chiroyli moshina minsa chiroyli uy qursa mahallada qo'shnisidan shu ikki qarich uyi baland bo'lsa chiqib u de chiqib bitta kayf qilib qo'yadi mani uyim baland deydi e baland bo'lmay bo'lsin o'sha uying sani deydigan odamni o'zi yo'q ey nazorat qilaylik vaqtincha uylanib olishyapti ekan vaqtincha deb o'ylang qayedan bunaqa bo'lyapti tuppa tuzuk ketgan bolalar kelib de masjidga kirishidan ma'lumda o'zi shunday kirayotganda недоволенda masjiddan imomdan maizadan недоволен u kishim o'sha abdulqodir jiyloniyni maqomlariga yetib olganlar avliyolar masjidda hamma zalolatda u kishi bitta hidoyatdalar keladilar недоволен shunday keladi qovoqlar solingan o'n ikkiyu yigirma to'qqizda kirib keladilar chunki o'ttizda o'zon aytiladiku yo'qolib ketdi oshna ahmoq miyasi rivojlanmay qolib ketgan jinni san san nima san bilib kelgan masalani ma yerda yurgan ustozlar shuncha xalq nima tupoymi san bilgan masalani bilmaydigan ahmoqlar bugun sekin sekin paydo bo'lyapti besh mahal namozni sunnatini o'qimaydiganlar bilmayman endi buyerda bormi bilmadimu ahamiyat beringlarda sekin boshlayapti shu narsa shuncha odam to'qson to'qqiz foiz odam ismou nafsihi degan hukmni olib turib ya'ni ominni valaddolindan keyin o'zi eshitadigan darajada aytadi bizda omin sunnat juda yaxshi bilamiz biz buni lekin bizni mazhabda o'ziga eshittiradigan qilib aytadi deb to'qson to'qqiz foizi shuncha odam tursa ikkitasi o'zicha bilimdon buni jahriy aytish kerak agar shu narsa jahriy aytis sunnat bo'lganda butun yurtdagi shuncha mazhabda yurgan ulamolarga havasmi jahriy aytish sunnat bo'lgan amalni uni maxfiy aytasan deyish Dey, o'ylang qulay bo'lgan paypaqqa mas tortish ochig'ini aytganda manga ham yoqadi bu qanday yoqimli torat qilmay tortib ketaversangiz mazzaku qandoq paypaqqa mas tortish durust bo'lsa bizga havasmi bizga orzumi sizlarga ey paypaqqa mas tortma deyish orzumi nabarot tor deymiz agar durust bo'lsa nimaga chunki rasululloh alayhi yassiru almi deganlar odamlarga qiyin tuyultirmanglar dinni deganlar to'g'ri yengil tomonni gapirib hamma yo'q shu mazhabimizni yengil tomonlari oldi olib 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 shu kungacha kelgan shu fatvolar bugun bizga havas bas mumkin narsani mumkinbas deyish yoki yani mumkinbas narsani mumkin deyish xudo saqlasin dunyoda mana bu mehrobdaqa mana bu minbardaqa omonat joy yo'q shuni unutmang bugun kelib olib bu mehrobga xiyonat qilyapti degan fikrni yozayotgan va u fikrni qo'llab quvvatlayotganlar o'ylab gapir o'sha şey mana bu minbarda turgan mehrobda turgan hech bo'lmaganda sanchalik xudodan qo'rqadi hech bo'lmaganda biz shu mehrobni omonatligi agar mehrobga xiyonat qilsa primoy do'zaxga kirib ketishi xiyonat qilmasa payg'ambarlar bilan birga turishini bilganimiz uchun mana shu mehrobda rozi bo'lib o'tiribmiz hozir har bitta og'zimizdan chiqqan harfni o'ylab gapiramiz biz o'ylab gapiramiz har bitta jumamdagi mavizani kamida ikki marta bo'lmasam uch to'rt martalab eshitaman o'zim qayerda ketib qoldi noto'g'ri bo'lib qoldi nima bo'ldi tahlili uchun qayta qayta eshitaman запись lari turadi arxivda nimaga chunki tuhmatchilar borda bo'xtonchilar borda mina dedi deydiganlar o'shanaqalarni og'ziga urish uchun turadi shu narsalar o'sh fitnachi haligi axlat sasiydi deydiyu shunchaaligi internetlarda shu millatimizga yashab turgan tinch hayotimizga ulamolarimizga gapirayotganlarni ularni axlat axlat sassa xafa bo'lmaysizu to'g'rimi mусorda u musor sasiyadi bo'ldi o'shalar ham xuddi shu sasiyapti xafa bo'lmang e'tibor bermang chunki biz yo'limiz maqsadimiz aniq ketilaveradi yo'lda chang xashak sim oyog'ingizga o'ralashab tepi tepi ketaverasiz axlatlarni o'sha şey yo'lda chiqib gapirayotganlar xuddi shunaqalar u ustozlar bunaqa bu domla bunaqa mana yaqinda bitta ahmoq chiqib narxlarni gapiribdiyu xuddi shuda axlat bitta sasiyat. bo'ldi o'zi yaqinda musor uni olib ketadi o'zi shunday borib yo'q bo'lib ketadi o'zi bizni maqsadimiz ollohni roziligi yo'limiz aniq ota bobolarimiz bizga tuzib qo'ygan chiroyli yo'l hammalari birdam bo'lib yurgan yo'l bo'ldi inshaalloh shu yo'limizda olloh adashtirmasin hidoyatda bardavom bo'laylik bir birimizni yaxshi ko'raylik bir birimizni yomon ko'rishdan biz panoh so'raylik olloh qur'onda panoh so'ra degan mo'minlarga nisbatan qalbimda g'illag'ash qilmagin deb duo qilgin degan duo qilaylik sizda manga nisbatan manda sizga nisbatan qalbimizda g'illag'ash bo'lmasin shuni yo'qotib yuboraylik qalbimizda bir birimizga hasad bo'lmasin bir birimizga kibr bo'lmasin bir birimizga adovat bo'lmasin bo'lsa yo'qotaylik shuni bir birimizni yaxshi ko'raylik ko'rganda o eskitdan bir gap boru yuzimizni issiq qilgin degan yuzimizni issiq qilsin bir birimizni ko'rganda tabassum bilan hech bo'lmaganda qo'l berib bo'lmasam quchoqlashib ko'rishib bag'rimizni bag'rimizga bosib hol ahvol so'raydigan qiyomatda bir biriga asqatadigan jannatda ham bir birini oqtaradigan do'stlardan bo'lishimizni alloh taolo o'zi nasib qilsin alloh rozi bo'lsin hammalaringdan hammamizdan o'zi aslida bu joyga kelib gapirish bizga emas edi endi taqsimotda sheka to'g'ri kelib qolgan ekan bu hayrullo akam bizga ustoz bo'ladilar madrasada bizga dars berganlar arab tilidan endi hayrlloga gapirib gapirib olay endi uzr so'raymiz salomat bo'lsinlar alloh rozi bo'lsin domlajon bir jamoat haqqiga bizni haqqimizga bir duo qilib berasiz omiarbardigor olam bu aziz jamoatlarimiz muhtaram domlamiz barchalari uzoq yaqindan ollohni baytiga shoshib ajoyib bir suhbatlar eshitamiz degan maqsadlar bilan kelinib turilibdi allohu haq va taolo bu aytilgan masoil maizalar shukurlohon domla bizni bu masjidlarimizga mahallalarimizga aziz mehmonlarimizni bu qudumlarini muboraklik qilgin parvardigor nafaslarini em qilgin parvardigor xalqimizga parvardigor olam manfaat topmog'imizni hidoyat topmog'imizni hammamizga nasib aylagin xususan <seksusen>, bu aziz yoshlarimizga ko'p taalluqli bo'lgan masoillar alohida zikr qilib o'tilindi parvardigor mana shu rusni hidoyatdan ayrirmagin parvardigor olam ulug'larimiz salaf solihinlarimizni mushtahidlarimizni muborakli mazhabimizda amal qilib borishlik baxtini hammamizga nasib aylagin yo e, robbiy shuni bilmay tushunmay gapirayotganlarga ham allohim tavfiq bergin hidoyat bergin yuqorida aytilgandek arinal allohi haqni haq qilib ko'rsatgan unga ergashmog'imizni parvardigor hammamizga nasib qilgin botilni botilligicha ko'rsatgin nohaqni nohaqligicha ko'rsatgin va undan ijtinob qilib saqlanmog'imizni hammamizga nasib aylagin yo robbiy aziz vatanimizni hamisha tinch omon qilgin osmonni musaffo aylagin bir qancha birodarlarimiz bemorlari bor ekan katta jamoatdan duo so'rayaptilar parvardigor bemorliklariga ollohim <Sessizim> shifo bergin sehat salomat qilgin yuqorida mana musofirlar zikr qilindi parvardigor musofirlarimizni rohi rostda sobit qadam qilgin parvardigor olam adashib ketishlikdan dalolatdan o'z panohingda saqlagin yurtlariga oilalariga vatanlariga sahat salomat إيمان إيت خادات لأرملان بس بوتن سلامات كيلش لأنها مالارجال نسيب يا ربي وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين رحمة سلامة مصلى خدم لأرسال الله